Salom, Technoplov tarixida sizlarga birinchi marta bu narsani sovg'a qiladigan bo'lamiz. Samsung Galaxy A01. Uni qo'lga kiritish uchun kerakli bo'lgan ma'lumotni bilishingiz uchun videoni oxirigacha ko'rishingiz kerak bo'ladi. O'shanga u yoqqa bu yoqqa o'tmasdan videoni oxirigacha ko'ring. Xo'p, qaraylik, 2021-yilda Samsung Galaxy S21 chiqqan dunyoga, undan keyin mana 2022-yilda bozorlarga Samsung Galaxy S21 FE Edition tarqalishni boshladi. FE degani Fan Edition deb tarjima qilinadi. Agar o'zbekchaga tarjima qilsak, muxlislar uchun versiya deb hisoblanadi. Nega muxlislar uchun? Chunki haligi mana men Samsungga rostakasi muxlisiman, faqat Samsungga ishlataman deganlar uchun ular Samsungning eng mashhur qurilmalarini bitta apparatning ichiga tiqib, narxini pasaytirib sotishni boshlashadi. Masalan, o'tgan yili S20ni ham FE Fan Edition chiqqan edi. Va agar S21 oddiysini narx haqida gapirsak, u taxminan bozorda 850 dollarga sotiladi, a mana S21 FE Edition 750 dollarga arzonroq turmi? Xullas, hozir batafsil aytib beraman. Qop nimani evaziga endi narxi arzonlashgan deb o'ylaysiz? Birinchidan, orqasidagi qopqog'i plastmassaga almashgan, ya'ni oldindan plastmassa edi, lekin mana mana bu kamerasining atrofi va mana mana bu chetlari temirdan qilingan edi. Lekin plastmassaga almashgani u yomonlashgan degani emas, chunki mening hissiyotlarim bo'yicha plastik rangi va qoplami haliga qanaqadir kir bo'lmaydigan plastmassadan yasalganga o'xshaydi. Endi agar mamnaqa qilsangiz, albatta kir bo'ladi. Je, gapimni jiddiy qabul qilish kerak emas. Tinchlanish, bu yerda IP68 himoyalash tizimi o'rnatilgan, shuning uchun bemalol suvda yuvib, buni tozalasa bo'ladi. Ikkinchidan, yana bitta-ikkita detallarni soddarog'iga almashtirib yuborishgan. Masalan, S21 ga o'xshab televik kamerasi 64 megapiksel emas, 8 megapiksel endi. Bilmaganlar uchun televik u masalan uzoqroqdagi jismlarni rasmga olganingizdan keyin, haliga yaqinlashtirib rasmga olganingizdan keyin o'sha rasmni sifatiga javob beradi. Aytgancha S21 FE da kamerasi rasmni 3x gacha yaqinlashtirib sifatni yo'qotmaydi. Oddiy S21 da esa 1x dan keyin zoomni yaqinlashtirganingizda rasmlarning sifati yomonlashishni boshlaveradi darrov. Undan tashqari esa FE da 8K formatida videolarni olib bo'lmaydi, lekin to'g'risini aytganda kimga kerak u 8K? Oddiy foydalanuvchilar kerak emas narsa baribir. O'shanga uni olib tashlab narxini tushirishgani yaxshi bo'ldi. Lekin oldi tarafidagi selfie kamerasida esa oddiy S21 ga qaraganda megapiksellar 3 marta ko'proq, 32 megapiksel bo'ldi. Mana qarang, masalan, selfie olayotganingizda yuzingiz qanchalik detallashganligini. Ko'pchiligiga lekin bunaqa detallashgan rasm uncha yoqmaydi. Masalan, Farizga o'xshaganligi. Xo'p, Fariz telefonni ko'chaga uxlatib ketdi qorong'iga. Mana endi Samsung S21 FE ni Night Vision yordamida Farizni mana bunday qilib topsa bo'ladi, qaranglar. Rasmga olaman, 5 sekund videoshka bo'ladi. Mana mana shu qorong'i bo'lib turgan joy endi yoppa yorug' bo'lib chiqadi hozir. Hozir yana ozgina kutish kerak. I mana agar hamma shu gaplarimdan keyin birdaniga S21 FE ni xarid qilgingiz kelib qolgan bo'lsa, lekin pul bilan sal yetishmovchilik bo'layotgan bo'lsa, joyda ilovasi sizga yordamga keladi, chunki u yerda muddatli to'lovlar bor. 3, 6, 9, 12 oy ichida pulingizni bo'lib-bo'lib bersangiz bo'ladi. Muddatli to'lovni qo'llash uchun atigi pasportingizdagi ma'lumotni kiritishingiz kerak bo'ladi va bo'ldi. Boshqa hujjatlar kerak bo'lmaydi. Ammo S21 FE modeli aynan shu payt joyda ilovasida sotilmayotgan ekan, lekin shu kunlarda paydo bo'lib qolish kerak. O'zi hammani qo'lda yaqinda paydo bo'ldi deb bu narsa. Qo'limga shu telefon tushgandan keyin Faris o'yin yozilu, o'yin yozilu qilib erkalab urishni boshladi. Ana shundan keyin xo'p o'yin yozdi, o'ynadi va undan keyin bitta xulosaga keldi bu bola. Demak, qarang, oddiy S21 da Exynos 2100 protsessori turadi. Mana bu S21 FE da Snapdragon 888 protsessori turadi. Testlardan keyin ularni orasida bitta farq sezildi. Exynos protsessorli oddiy S21 kamroq qiziydi, lekin o'yinlarga kelganda mana bu S21 FE Edition Snapdragon 888 bilan o'yinlarni yaxshiroq tortadi. Ya'ni aytmoqchi bo'lgan narsam, mana bu oddiy S21 ga qaraganda ko'proq qizisi ham o'yinlar uchun ma'qulroq keladi. Demak, tanlaysiz, yoki kam qiziydigan oddiy S21 yoki ko'proq qiziydigan lekin o'yinlarni yaxshiroq tortadigan S21 FE. S21 FE o'yinlarni yaxshiroq tortishiga yarasha va 120 Hz li ekrani borligiga yarasha batareyasi ham kattaroq.
4500 mAh. Telefonni 100% gacha quvvatlantirib bo'lganimdan keyin darrov og'ir-og'ir o'yinlarni yuklab olishni boshladim Wi-Fi yordamida. Taxminan 25 GB ma'lumotni yuklab olganimdan keyin qarasam, batareya 100% dan 60% gacha tushib ketibdi. Yomon emas, juda ham yaxshi. Behazil. Masalan, agar Parijga 25 kg narsani ko'tartirsangiz, minus 60 ga tushib ketadi batareyasi. Undan tashqari, buni reversiv quvvatlanish tizimi bor. Ya'ni, masalan, quloqchin yoki haligi soat yoki hattoki boshqa telefonlarni buni orqasiga mundoq qo'yib qo'ysangiz, u mana mash telefondan zaryad olishni boshlaydi. iPhone'ni zaryad qilarmikan? Farizni zaryad qilarmikan? S21 FE'ni o'zi esa 1 soat va 15 daqiqa ichida 0 dan 100% gacha quvvatlanadi. Internetda o'tirish uchun taxminan 10 soatga yetdi quvvati, to'xtamasdan video ko'rish uchun taxminan 16 soatga yetdi va to'xtamasdan telefonda gaplashish uchun taxminan 31 soatga yetdi shu to'liq 100%. Endi bitta eksperiment o'tkazamiz. Demak, barmoq izi skaneri bilan yuzni aniqlash tizimi o'rnatilgan bo'ldi va indamasdan ishlayapti. Lekin o'zingizlar meni izohlarda Vin Dizelga o'xshatganingizdan keyin bitta fikrga uchradim. Mana mana shu yuzni aniqlash tizimi mandan ko'ra Vin Dizelga telefonimni ochib berarmikan? Hozir tekshirib ko'ramiz. Xullas, ochmayapti. Uncha ham o'xshamasam kerak bunga bu kishiga. Aytgancha, haligi qanaqa ranglar borligini aytmadim-ku. Mana meni qo'limda grafit rangi hozir. Undan tashqari oq rangi bor va och pushti va och yashil rangi bor. Haligi ko'zga tashlanmaydigan yumshoq rangli mavlani yogurt rangi deyman. Xo'p, endi va'da berganimdek Samsung Galaxy A01. Bu telefonni orangizda konkurs qilib o'ynashimiz uchun Samsung homiylik qilishdi. Shuning uchun Samsung rahmat. Demak, konkurs qoidalarini videoning tagida ham yozib qoldiramiz, lekin o'zim ham hozir bir marta aytib o'taman hammasini. Birinchisi, mana shu videoning tagida bu telefon sizga nega kerak ekanligini bitta izoh bilan tasvirlab bering. Bitta odamdan faqat bitta izoh qabul qilinadi. Ikkinchisi, mana shu videoga like bosib, Technoplov kanaliga obuna bo'lib, undan tashqari Samsung O'zbekiston kanaliga obuna bo'lishingiz kerak. Bu narsani tekshiramiz. Uchinchisi, YouTube'da jonli efirda g'olibni tanlayotganimizda haligi maxsus programma yordamida tasodifiy ko'rinishda g'olibni tanlaymiz. Qo'rqmanglar, hammasi adolatdan bo'ladi. Xullas, agar jonli efirda sizning nomingiz chiqib kelsa, siz shu payt jonli efirga ulangan bo'lishingiz kerak va 3 daqiqa ichida sizga Telegram botga yozib olishingiz kerak. Mana men shu men g'olibman deb. Agar hech kim yozmasa, gal boshqa odamga o'tib ketadi. Demak, hamma imkoniyatga ega. Birdaniga agar u kim jonli efirga ulanmagan bo'lsa, balki siz ham kengi g'olib bo'lishingiz mumkin. Va oxirgisi jonli efir Technoplov YouTube kanalida 10-fevral kuni soat 19:00 da o'tadi. Siz Technoplov kanalida edingiz. Obuna bo'ling, konkursda ishtirok eting. Ko'rishguncha, xayr.